Assalamu alaikum. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Assalamu alaikum ustoz, yaxşı mısınız? Ve aleyküm selam ve rahmetullahi rahmet. Sağolun. Sizge ulanışçı da ham kıyım bölüd. Bir tek de sorum var idi. Ha. Mani 5 yoshli va 4 yoshli farzandim bor. Ustoz. Eshityapman, aytavering. 5 yoshli va 4 yoshli farzandim bor. Men ularga o'zim bilgan kichkina kichkina suralarni yodlattiryapman-da. Menga bittasi yodlattirmagin. Chunki ularda tili kelishmaydi hali. Noto'g'ri aytsa yaxshi bo'lmaydi degan fikr berdi-da. Shuni sizdan so'ray degandi. Endi qo'ldan kelgancha o'rgatavorasiz. Hozir işte internet tarmoqlarida ham o'sha kichik kichik suralarni o'rgatish kengayib ketdi, rivojlanib ketgan. O'shalardan olib o'rgatavorasiz. O'rgatma degan odamlarning gapiga quloq solmang. Endi xato qiladi-da, xato qilib sekin-sekin to'g'rilab ketadi hozir. Hech narsa o'rgatmasdan o'tirish o'rniga o'rgatish kerak. Yani